Hyuston, biz Oyga yetib keldik. Sizlarni birinchilardan bo'lib Oyga qadam qo'yganingiz bilan tabriklayman. Biz buni uddaladik. Ha. Amerikaliklar doim birinchi. Menimcha, biz birinchi emasmiz u. Mahallani obodonchiligiga qarang. Somsaxonaga sovus qilaman ona. Chapillamay, mol osh ko'rmaganmisan? Men sizga necha marta aytganman, shakar opam qiling osh qilsangiz deganman. Ya ana yerdan mehmonlar kelishdi. Oyda biza birinchimizmi desam, o'zbeklar oshib o'tiribdi. Ye, indirjit. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Saturn, akangni qo'liga suv quy. Qani, o'taveramiz a. Assalomu alaykum. Aka, bobodan nafis yo'qmi? Sigaret bor. Ya rais hidida bilib qoladi. Yana nos so'rayapsanmi qo'yag'i? Bor mollar tayin tozala. Yuring aka, keling. Va akalaring skafandirini teshib qo'yishmagin, o'lib qolmasin. Qoyil, lekin biz yillar davomida bu yoqqacha taylanib keldik. Siz qanaqa kelib qoldingiz? Bir kun qo'm paykalda yotuvdim. Uchar likopcha shunday uchib keldi-da, ichidan yangam tushib kelyapti-yu. Yurak bitada urdi-da, shundan beri oydaman. Erkaklarni oldida jittillama, rashqim yomon. Bor ichkariga kirib o'tir. Davay. Chanqagandir sizga, yuring suv beri. Mana, Tlavisti yangi chiqqani. Moviy malinali ta'mi. Ha, endi oshirib yubordingiz. Oyda tok nima qilsa, xolodilnik qanaqa qilib ishlayapti? Bechorani bir marta chaqmoq urdi, shundan keyin o'zidan tok chiqaradigan bo'lib qo'ygan. Mehmon, qani suvlardan olingchi. Bu moviy malina Amerikada yetishtirib chiqariladi. Ha, iye, Amerikacha ta'm. 7 yoshdan 70 yoshgacha ichyapti. Ana. Oyda ham trendda u. Ye mehmon, ha siz icholmaysiz, skafandringiz bor. Keling, yechib qo'yaman. Qima, immunitet past bolalarga o'xshab. Napas olaver, bet havosi tashkandiki bilan bir xil.